Agar bemor qandaydir kasallikdan tuzalolmasdan qiynalib sarsonu sargardon bo'lib, dori-darmondan bir tili naf ko'rmasdan yurgan bo'lsa, bilingki, bemorni ichida paydo bo'lgan kasallikni keltirib chiqargan sababi bartaraf qilinmagan. Biz Ahmadjon Hasanov tibbiy psixologik markazimizda yillab mana shunaqa kasalliklardan qiynalib aziyat chekib yurgan insonlarning ichidagi kasalliklarni keltirib chiqarayotgan psixosomatik muhitni ijobiylashtirganimizda bemorlarni organizmi sog'ligini o'zi tiklab olgani, bitta dori-darmonsiz sog'ayganini o'zlari amalda ko'rishmoqda. Agar shundaylarni ko'rishni xohlasangiz, marhamat, YouTube kanalimizga o'ting, Instagram kanalimizga o'ting, o'zingiz ko'rasiz. Agar siz ham shunday kasalliklar bilan olishib yurgan bo'lsangiz, qiynalib yurgan bo'lsangiz, marhamat, 3-may 10:00 da yangi kurs boshlaymiz. Mana shu kursga keling, sizni ichingizdagi psixosomatik muhitni o'zgartirganimizda bitta dori-darmonsiz sog'ayganingizni o'zingiz amalda ko'ring. Qaror qabul qilish sizdan.